Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Eski mijozimizni xonadonlariga bitta eshik, bitta форточка o'rnatib berdik. Ko'rib turgan xonadonlarga barcha eshik romlarni o'zimiz o'rnatib berganmiz. Ishimiz chiroyli chiqqan ekan. Форточка mizga mexanizm qo'yib berganmiz. Mexanizm ustunlik tomoni xohlagan gradusingizga ochsangiz bo'ladi. Eshigimizga high-tech fasondagi Alisher vanna zamokdan o'rnatib berganmiz. Yopilishi juda zo'r ekan. Xizmatlarimiz aloqa chiqarib, ishlarni chiroyli qilib beramiz. Yana bir bor assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bu manzilimizga bitta eshik o'rnatib berdik. Materialimiz золотой dub, oynalari oq gulli. Eshigimizga premium klass Alisher Platinum zamogidan o'rnatib berganmiz. Ochilib yopilishi juda zo'r. Bu eshigimizga EPDM qalin rezinkalardan o'rnatib berganmiz. Ishimiz chiroyli chiqdi. Xizmatlar aloqa chiqarasizlar. Заморочка larimizga 5 yilgacha kafolati mavjud.